این اولین درس Bu hayotning menga o'rgatgan birinchi saboqi hech qachon taslim bo'lmaslik edi. Men Afg'onistonning Mazar Sharif shahrida tug'ilganman. 1 yoshligimda oilam urush va xavfli vaziyat tufayli Ironga ko'chib o'tdi. 14 yoshimgacha Ironda yashadim. Har qachon bir orzu qilib yoki balandparvozlik qilganimda, men shunchaki bir afg'onistonlik qochqin ekanligimni eslab, orzularimga erishish uchun bu yerdan chet ellarga ko'chib ketishim kerakligini o'ylaganman. Nihoyatda ko'p sa'y harakatdan keyin men oilamni Yevropaga ko'chib ketishga ishontira oldim. Shundan so'ng men qochoq yo'llaridan safarga chiqdim va meni nima kutayotganini bilmas edim. Va bu qarorni qabul qilib, juda erta ulg'ayishga majbur bo'ldim. Men uchun muhojirat shunchaki joyni o'zgartirish emas, balki qayta tug'ilish edi va menga qayta boshidan boshlash, kattaroq fikr yuritish va orzularimga erishish imkoniyatini berdi.